Ushbu video obrazhenya Sardor Gangsterga va Azizxonga bo'ladi. Mana bugun 29-iyul, bugun Showtime o'tkazildi, birinchi press konferensiyada. Press konferensiyada nima bo'ldi? Sallar video chiqarib, Azizxonni raqibi balitsaga tushdi. Mana men turibman, sog'. Mana men raqibimman. Sallar jalab shakalga o'xshab naqoy. Talpani olib keldinglar press konferensiyaga. Mana esa bitta bola bilan kelganman. Nima qildilaring? Face to face turgan paytida nima bo'ldi? Shakalga o'xshab naqoy ispatchiga urasan faqat kallani. Men yana aytaman Sardorga, nima gapingiz bo'lsa naqoy, kelib aytishda hal qilamiz. Azizxon, senga naqoy tegishdi. Sen shakalsan, suka. Sandagi gandollarni naqoy yo'qotish kerak, suka. İkincisinden naqoy, Sardor kelib, men bilan ma'maqa mana uruyinimmas, men TikTokda 30 ming odam efirimda o'tirgan. Sandan oldin bilad, Sultan Muhammad o'tirgan paytda naqsalar chukilar o'ynagansizlar naqoy. Tushundingizmi? Sultonda 50 ming, 60 ming odam efirda o'tirgan. Sanlar jala chukuni o'ynab yurgansizlar naqoy. Takshto naqoy. Azizxon, senga tegishli gaplarim. Nima gaping bo'lsa naqoy, sentyabr oyida sen bilan Showtime'da gaplashamiz. Kelib ispatishga urush naqoy erkak ishing emas naqoy. Tushundingizmi? Orqadan gapirmalaring naqoy. Sanlarga emas naqoy.